Bo'ldi, parvozlar, mana oqlar Asakaga. Uni oq kaptarni yomoni ketdi Asakaga yana. Mana kaptarni o'g'il bolasi. Haqiqiy tozasi ketdi mana. Tumshug'ini ko'ringlar. Ko'zni ko'rasizlar. Ko'z haqiqiy toza. Qanchadan ketdi? Bir soatdan Asaka. Mana kaptar. Haqiqiy серьёзный, haqiqiy toza. Mana ostatkalar. Bel bor orqadan, Asakadan. Qanchaga sotildi? 300 300 dollarga 100 100 ming so'm kam. 300 dollar 3,5 millionga. Mana kaptar. Parvozlar oldi sotdi. Mana zot kaptarlar. Mana tozasi. Mana haqiqiy oq tozasi parvozlar. Серьёзный, tigrga o'xshaydigani mana. Mana kaptarni yurishlari ham богатый tigrga o'xshab yuradi. Onasi mana bolalarni onasi. Gapi yo'q mana. Tumshug'i kalta, kallalar zot. Tilloyam yaxshi biladi buni. Ashtilloga berdi, shuning uchun maslahat. Mana kaptar. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Manaqa kaptarlarni ko'paytiringlar, bozorda ham olib chiqib sota olasizlar. Zot kaptarlar, hammaga yoqadigan kaptarlar. Iloyim.